Moskvadagi hamyurtlarimiz uchun kafolatli va ishonchli huquqiy hujjatlar borasida o'z xizmatlarimizni taklif qilamiz. Bu xizmatlarimizga registratsiya, shuningdek uni uzaytirish, patent va boshqa siz uchun zarur barcha hujjatlar kiradi. Eslatib o'tamiz, hujjatlar sizga yaqin bo'lgan metro bekatigacha yetkazib beriladi. Qonuniy va ishonchli xizmatlar sizni qiziqtirsa, ekrandagi telefon raqamiga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfoldim. Britaniyaning qimmatbaho Bloomberg agentligi axborotiga ko'ra, 21-iyun kuni Norvegiyaning bosh vaziri Jonas Gahr Støre deganlari Oslodagi o'z bayonotida ochiqdan-ochiq Rossiyaga NATOning 3 davlati uni Yevropaga hujumini oldini olish uchun hujum qilishini, to'g'rirog'i Rossiyaga qo'shin bilan yurish qilishini bayon qilgan. Norvegiya bosh vaziri Jonas Gahr Størega ko'ra nima emish? Harbiy alyans bosh kotibi Jens Stoltenberg ishtirokida o'tgan 21-iyun kungi kengash yig'ilishini qaroriga ko'ra, NATOning 3ta a'zosi Shvetsiya, Norvegiya va Finlandiya Rossiyani Yevropaga hujumini oldini olish uchun unga shimoldan qo'shin kiritishga hozirlik ko'rishni boshladi. Jonas Gahr Støreni harbiy alyans rejasini ochiqlashiga ko'ra, Shvetsiya va Norvegiya qo'shini NATOga yaqinda a'zo bo'lgan Finlandiyani armiyasi bilan birlashgan holda Rossiyaga shimoldan kirib borishga jiddiy tayyorgarlik ko'rmoqda va ular Rossiyani shimoliy chegarasi orqali mazkur mamlakat ichkarisiga juda tez fursatda kirib borishni rejalashtirmoqda. Norvegiya bosh vaziri Jonas Gahr Størega ko'ra, NATO Rossiyaga Finlandiya orqali qo'shin kiritib, unga misli kutilmagan yirik darajada talofat berishga, shuningdek, Rossiyani shimoliy chegarasidagi hududlari nazoratini o'z qo'liga olishga ham qodir va hozir aynan o'sha ssenariy ko'rib chiqilmoqda. Endi shu yerda Norvegiya bosh vaziri Jonas Gahr Størega katta bir savol. Rossiya NATOning 3 davlati unga hujum qilib chegarasini buzib bostirib kirsa, NATO qo'shinini ichkarida non tuz va aroq bilan qarshi oladimi? Unda armiya yoki mayda 3 davlatni yo'q qilishga yetadigan qurol yo'qmi? Bizningcha Jonas Gahr Støre ham Jens Stoltenberg ham bu savolga birgalashib javob izlab ko'rgani ma'qul. Endi Ukrainadagi mobilizatsiyaga New York Times'ni ta'rifiga to'xtalamiz. New York Times'ni 21-iyun kungi axborotiga ko'ra, Zelenskiyni frontga safarbarlikni kuchaytirish to'g'risidagi yangi qarori Ukrainaning deyarli barcha viloyat va shaharlarini huvullab qolishiga sabab bo'ldi. Boisi Ukraina ichkarisida qolgan erkaklar frontga ketishni o'limga yo'l deb biladi. Shuning uchun ham ular uylaridan tashqariga chiqmay qo'ydi. Ovqatlar ham, hatto kiyim-kechaklar ham ayni paytda erkaklar uchun Ukrainada yetkazib berish xizmati orqali tarqatilmoqda. Ko'chalarda onda-sonda ko'rinish bergan erkaklar esa harbiy komissariyatga majburiy tarzda olib ketilmoqda. New York Times aniqlik kiritishicha, bundan keyin Ukrainada qachonlardir prezidentlik saylovi bo'lsa, unda hatto xalq tanimaydigan kishi ham saylanishi mumkin. Biroq Vladimir Zelenskiy saylanmasligi aniq. Sababi Zelenskiy ilgari Rossiya bilan tinchlik bitimiga imzo chekmay, xalqni la'natiga sazovor bo'lgan bo'lsa, endi kuchaytirilgan mobilizatsiya to'g'risidagi qaror bilan Ukraina ahlini qarg'ishini oldi va bugungi Ukraina xalqi undan nafratlanadi. Bu New York Timesni Ukrainadagi mobilizatsiya va Zelenskiyga xalqni hurmati bo'yicha bergan axboroti edi. Endi Qo'shma Shtatlar davlat kotibi Antony Blinkenni Putinni Kim Chen In bilan tuzgan strategik sheriklik to'g'risidagi shartnomasiga bergan izohiga o'tamiz. Qo'shma Shtatlar davlat departamentining matbuot kotibi Matthew Millerning axborotiga ko'ra, 21-iyun kuni Qo'shma Shtatlar davlat kotibi Antony Blinken janobi oliylari Shimoliy Koreyani yon qo'shnisi Jon qo'shnisi Janubiy Koreyani tashqi ishlar vaziri Cho Tae-yol bilan Shimoliy Koreya va Rossiya aloqalarini muhokama qilgan. Unda Antony Blinkenni bildirishiga ko'ra, Oq uy Kremlni Pxenyan bilan yaqinlashuvdan qattiq g'azabda. Shuningdek, Putinning bu qadami g'arbdagi davlatlar uchun o'ta xavotirli qadam sanaladi. Negaki Antony Blinkenni bashoratiga ko'ra, Kim Chen In nafaqat Qo'shma Shtatlar, balki Amerikani ittifoqdoshlari va hamkorlarini ham dushmani sanaladi. Bunday kayfiyatdagi va fikrdagi kishini qo'liga vayronkor qurol berish esa yangi urushni boshlash bilan barobardir va Blinkenni taxminiga ko'ra, Rossiya endi
Amerika Qo'shma Shtatlariga qarshi Shimoliy Koreyani qurollantirishga qaror qildi va bu harakatlarning oqibati borib-borib hamma tomon uchun fojiaviy yakun topadi. Endi Blinkenga savol. Nima uchun Qo'shma Shtatlar Ukrainani qurollantirayotganda buni fojiaviy oqibatlari to'g'risida o'ylamadi? Javobni Blinkendan kutamiz. Turfovlan bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.